Assalamu alaikum. Bugungi mavzuim ayollarga, yosh qizlarga tegishli. Sababi yosh qizlarda ayni bahor paytida yuzlariga ugrilar toshadi, ugrilar chiqishi boshlaydi. O'shunaqa muammoli qizlarga yoki katta yoshli, ayniqsa mana bu mensishnisi boshlanayotganda ayollarning yuzlariga rosa ugrilar ishqimaydi, dog'chalar chiqishi boshlaydi. O'shunaqalar uchun mana bunaqa bizda mini naborimiz bor. Akne, ya'ni yuzdagi muammolar uchun Koreyski Sun by Me firmaniki AHA BH naqasi 30 kunlik naburi. Mana bunisi penkasi. Buni yuvganda buni yuvadi, yuzni yuvadi. Qora tochkalardan tortib jiravliklargacha yuzdagi hamma grязlarni olib tashlaydi. Mana bu juda ham качественный набор. Bu naburni juda ko'pchilik ishlatgan, internetda ham qidirsanglar bemalol bu nabor haqida ma'lumotlar chiqib keladi. Buni yuvgandan keyin mana bunaqa toneri bor. Bu mini toner. Buni kattasi ham bor. Bu kattasini endi har doim kerak bo'lmaydi-ku. O'shaning uchun mana bu mini toner yaxshi yuzingizni tinchlantiradi. Har xil toshmalarni yo'qotadi, ketkazadi. Keyin mana bunaqa serum bor. Bu serumni hamma biladi nimaligini. Yuzdagi muammolarni yo'qotadi, dog'larni yo'qotadi, dog'larga qarshi ishlaydi. Mana juda ham foydasi zo'r. Buni juda ko'pchilik ishlatgan, juda ko'pchilik foyda olgan. Mana bunisi krem. Hammasini mana uchta nabor ishlat bo'lgandan keyin bu kremni yuziga surib oladi. Bu nabor 30 kunlik. Yuzida qanaqa muammosi, ugridan qolgan toshmalar yoki yana yangi chiqayotgan ugrilar, mayda dog'lar, mayda toshma yuzga nimaki muammo bo'lsa, aknida problemli yuzlar uchun mana shu hammasi shularga bo'ladi. Eng zo'r nabor. Ayniqsa men balog'at yoshidagi qizlar uchun juda ham zo'r. Keyin mana ginekologiyaga har xil gormonal narushenya bilan mensishnisi o'zgarib ketadi-da, ko'pchilik o'shani yuziga beriboradi. O'shunaqalar uchun mana zo'r nabor. Mana bitta polni instruksiyasi bor. Instruksiyasini mana bitta tushib olsanglar bo'ladi. Ishlatilishlari mana bitta tipida videolarda belgilab o'tilgan. Yuzingiz uchun ideal vosita. Hammadan eng ishonchli Koreyaniki mana bu firmani Google'dan qidirsanglar ham, YouTube'dan qidirsanglar ham, Sun by Me firmasi eng anaqa populyarni firma. Buni mahsuloti juda ham kattasini ishonarli. Ko'pchilik yuzda sinab, uni necha yillardan biri yuzga uchun foydasi aniq yo'lni bilingan firma. Men faqat lechebniy dorilardan tashqari lechebniy kosmetikalar bilan ham shug'ullanaman. Bizda yuzlarni har xil muammolariga, ajinlarga qarshi oldini oladigan, har xil problemli yuzlarga oqartiradigan, dog'larni oldini oladigan va dog' tushgandan keyin dog'larni yo'qotadigan har xil original kosmetikalarimiz bor. Har xil muammoli yuzlarga konsultatsiya qilib turib, yuziga moslab, chiroyli qilib top beramiz. O'zim kosmetologiya va vizajistlikni ham bitirganman. O'zimni ma'lumotim yetarli. Sizlarga konsultatsiya berishim mumkin. Kimdir kosmetika yoki shunga o'xshash boshqa bir lechebniy kosmetikalar qiziqtirsa, bizani Telegram kanalimizga qo'shilib, o'sha yerdan ko'rib, o'zingizga mos kosmetikalarni buyurtma berishingiz mumkin. Va yetarlicha ma'lumotlar olasizlar. Mayli, sog' bo'linglar.